Assalomu alaykum hammaga. Sobis kitchen xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham mazali mac and cheese degan ovqatimizdan tayyorlaymiz. O'zbekchasiga aytganimizda pishloqli makaron bu. Buni mazasi rosali zo'r bo'lib chiqadi. Bu meni eng yaxshi ko'rgan ovqatlarimdan bittasi. Sizlarga shuni retseptini ko'rsatmoqchiman. Bizga bu ovqatimizga 3 litr suv kerak bo'ladi. 3 litr suvimizdan ustiga 3 osh qoshiqda yog' solamiz. Ko'rib turganidek, gaz tegini yoqib qo'yganman, chunki birinchi makaronni pishirib olishimiz kerak bo'ladi. Shu suvimizga yog' solganimizdan keyin bir osh qoshiqda tuz ham solishimiz kerak. Mana suv qaynab chiqdi. Suv qaynab chiqqandan keyin 450 g makaronimizni solib pishirib olamiz. Makaronimiz juda ham yumshab pishib ketish kerak emas. Taxminan 11 minutcha qaynatib oldim men qaynab chiqqandan keyin. Mana hozir ko'rsataman qanaqa holatga kelgunigacha pishirilishini. Juda ham yumshoq va qattiq ham bo'lib qolish kerak emas, o'rtacha holatda bo'lish kerak, chunki bu makaronimizni duxovkaga tiqib ham pishirishimiz kerak bo'ladi. Makaronimiz tayyor, suvni silkitib olamiz faqat. Endi sirini tayyorlab olamiz. Bizga 2 piyola cheddar sir suvi kerak bo'ladi. Xolisili quruq serdan ham qisili bo'ladi yoki suv serdan ham. Men suv seri ishlatdim. Bu cheddar cheese. Gazga qo'yib sal isitib turamiz. Keyin qo'ygan narsalarni solib aralashtirishimiz kerak bo'ladi. Mana menda bu yerda 1 piyola sut. 1 piyola sut hammasini solib, to bitta masaga kelgunigacha yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak. Mana sut bilan sir bitta bo'lib qorishib ketdi. Ko'rib turganingizdek, sut bilinmay ketdi, bir xil bo'lib. Bizga qaymoq ham kerak bo'ladi. Suyuqroq qaymoq 33% bo'lsa undan ham yaxshi. 120 g qaymoq soldim. Bu yarim piyolaga to'g'ri keladi. Buni ham yaxshilab aralashtirib o'ramiz. Bu ham haligidek sutdagi bo'lib, bir xil bo'lib sirga aralashib ketadi. Mana suvimiz shunday holatga kelish kerak, quyuq suyuqligi. Endi buni haligi pishib chiqqan makaronimizdan ustiga solib, hammasini sovurib, yaxshilab aralashtirib o'rishimiz kerak bo'ladi. Yaxshilab aralashtiramiz, chunki aytib o'tganimdek, duxovkaga tiqib bitta pishirib olishimiz kerak bo'ladi. To'g'ungacha buni aralashtirib qo'ygunimizgacha duxovkamizni 180 daraja yoki 350 Fahrenheitga qo'yib qizdirib qo'yishimiz kerak. Qolibimizga solib, bu makaron chizimizni to'g'rilab chiqamiz ustini. Endi ustiga pishish uchun sariyog'li nonni tayyorlab olishimiz kerak. 50 g sariyog'imizni yaxshilab eritib, ustidan maydalangan nonni solamiz. Nonni sariyog'imiz to'q quyuq massaga kelgunigacha mana shunaqa surayotganimizda sal suriladigan bo'lish kerak. Shunaqa holatga keltirib olishimiz kerak bo'ladi. Endi qancha non uvoqsizladi, qanchalik ketgan bilmayman. Menga 50 g sariyog'ga 50 g non uvog'ini ishlatdim. Mana makin chizimiz tayyor duxovkaga kirishga. Buni 180 darajada yoki 350 Fahrenheitda pishirib olamiz 30 minutcha. Mana makinchizimiz, pishloqli makaronimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni bemalol dasturxon stoliga tortsak ham bo'ladi. Mazasi juda ham zo'r bo'lib chiqqan. Sizlarga ham tavsiya qilaman, qilib ko'rsinglarmi. Aytib o'tgandek, bu meni eng yosh ko'rgan ovqatlarimdan bittasi. Yumshoq va sirga to'liq bo'lib chiqqan. Mana ko'rinishi tarifga solganimizdan keyin endi yeb ko'rsak ham bo'ladi. Yoqimli ishtaha. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Rahmat, kattakon sog' bo'linglar.